Bismillahirrahmanirrahim. Demek bugünkü dersimizi başlayalımız. Funksiyaların en asası mavzusu hesablanan kvadrat funksiyası. Cüde köp uçuruydu. Misalları, tipleri köp. Şunun için dikkat edin. Her bitti hassasını korun çıkamız. Her bitti parametrelerini bana halkılışını. Çünkü her hal tipi çoğunmasak. Misallarını kursak. Her kanaka misal gelişti yaptığı nazar. İşlerleşildiği uzaylığı kefalet verirsiniz. Çünkü muhimi her bittesi nima mohiyatda bajarishini bilsanglar, misol uchun, mashina ketyapti, mashinada balon bor. Balon nima vazifani bajaradi? Yurishi. Rul nima vazifani bajaradi? Qayrilishi beradi. Bakovila nimani beradi? Ya'ni qaysi narsa buzilib qolsa yoki qattiq problema bor desa, mashinani haydab turib bilib berishingiz kerak. Yaxshi yurmayapti, demak balon. Yoki rulingiz qiyshuv ketyaptimi, demak rulda muammo bor-da. To'g'ri diagnostika qo'ya olsanglar, ya'ni hamma detal nima funksiya bajarishini bilsanglar, masalan, balloningiz pisayib qolganda motorni ochib turganingizdan foyda yo'q, chunki muammo ballonda. Xuddi shunaqa kvadrat funksiyani ham har bittasini o'zini nima funksiya bajarishini ko'rib chiqamiz. Shularni yaxshi tushunmasanglar, misolni qanaqa shart qo'yishdan qat'iy nazar, bemalol misollarni ishlay olasizlar. Tushunarli? Demak, boshladik bugungi mavzuyimizni. Kvadrat funksiya. Kvadrat funksiya degani y teng ax kvadrat plus bx plus c ko'rinishdagi funksiyalar kvadrat funksiya deyiladi. Sizlarga savol. Mashta funksiyaga bitta shart qo'yamiz. Qanaqa shart? A teng emas 0. Ha, chunki kvadrat degani kvadrat funksiyada kvadrat teng nima degan so'z? Eng katta noma'lum bir darajasi kvadrat bo'lishi kerak. Agar a'imiz 0 ga teng bo'lib qolsa, kvadrat yo'qoladi va chiziqli funksiyaga o'tib qoladi. Shuning uchun a'im 0 ga teng bo'lmasligi kerak kvadrat funksiyada. B 0 ga teng bo'lishi mumkin, c 0 ga teng bo'lishi mumkin, lekin a 0 ga teng bo'lmaydi. Tushunarli? Ana endi buni har xil tiplarini ko'rishni boshlaymiz. Demek birincisi karayla. Y den A x kvadrat sınırları koramaz. Şimdi de ağaç çıkmakta uçurup koysayarsın olalım. Ağaç ne gün o mikrofonla uçurup koysun mu Tomas? O gelle gel ah gelmeyle. Ha. Demek bizi birinchi parametrni ko'ramiz. A ni nima xususiyatga egaligini ko'ramiz bir chekkadan. Tushunarli? Buning uchun nima qilamiz? Y teng deymiz. X kvadrat teng esa Y teng deymiz. 2x kvadrat teng esa Y teng deymiz. Y teng deymiz. Minus 2x kvadrat. Keyingisi y teng deymiz. Y teng deymiz. 1 taqsim 3 x kvadrat deymiz. Mana. Demak, ani har xil oldik. Musbat oldik, 1 oldik, 1 dan katta son oldik, manfiy son oldik va 0 bilan 1 orasida ko'ryapmiz. Tushunarli? Demak, buni grafikini chizadigan bo'lsak, grafik bo'yicha taqqoslaydigan bo'lsak, buni kvadrat funksiya, demak qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Hop, qaranglar. Birinchisi, grafiki nima bo'ladi buni? Parabola deb ataladi. Buni hamma bilsa kerak, aytan darsligida-ku. Kvadrat funksiyaning grafiki parabola deb ataladi. Endi buni grafikini qanaqa chizaman desa, chiziqli funksiyaga o'xshab, x ga qiymat beramiz, y qiymatini topamiz. Demak, x ga 0 bersam, y ga 0 ga teng. X ga 1 bersam, y 1 ga teng. X ga -1 bersam, y 1 ga teng bo'ladi.
Ha, doğru. Ya maşina ne ana usta gibi ya mı? Alır ha bu. Aha da kara usta. Ha. Ha. Eşitliyat daha az mı yaxşı? Telefon bozulup qalmadı mı? Ekran xarab olup qalmadı mı? Ya yaxşı emas. Yaxşı ya. Ha, endi qarayla. X ga 1 bersam 1, X ga minus 1 bersam minus 1 kvadrat ham bor. Endi X ga 2 bersam 4 ga teng. X ga minus 2 bersam ham 4 ga, 2 bersam ham 4 ga teng. Demak, grafikimiz bo'yicha parabolamiz bunday bo'lar ekan. Normal holatda parabola shunaqa bo'lar ekan. Ana endi A koeffitsiyenti har xil bo'lsa nima bo'ladi? Birinchisini chizib ko'rsatamiz. Ya'ni X ga 0 bersam 0, X ga 1 bersam endi bu 2 ga teng. X ga minus 1 bersam ham 1 2 ga teng, 1 bersam ham 2 ga teng. Endi X 2 bersam 8 ga teng bo'ladi. Demak bu mundoq kelar ekan mana funksiyamiz. Tushunarli? Ana endi yashil funksiyani ko'raylik. Yashil funksiya X ga 0 bersam 0, X ga 1 bersam X ga 1 bersam minus 1 ga teng bo'ladi. 2 ga teng bo'ladi. X ga minus 1 bersam ham minus 2 ga teng. Demak grafikimiz mundoq ketar ekan ingichkalashib. Tushunarli? Ana endi keyingisi. X ga mana buni ko'raylik. Misol uchun. Mana buni oldiga ham mana minus qo'yib qo'yaylik. Buni ham 2 ta minus, 2 ta plus ko'rgan bo'lamiz. Demak X ga 0 bersam 0, X ga 2 bersam 4 taqsim 3, masalan X ga 3 bersam 9, 9, 3 ga bo'lsam 3, minus 3. Demak 3 da minus 3 ga teng. Minus 3 da ham minus 3 ga teng. Demak grafikimiz mundoq ketar ekan. Ko'rdinglar, demak grafik har xil o'ynashi mumkin ekan. Demak, A ning xususiyatini yozamiz. Birinchi A nimani hal qilar ekan? Demak, xulosani yozamiz. Xulosa bo'yicha agar A im 0 dan katta bo'lsa, A im 0 dan katta bo'lsa nima bo'lar ekan? Mana 2 ta 0 dan katta holat. Mana bu bilan bu. Nima bo'lar ekan? Parabola uchlari tepaga qaragan bo'lar ekan. Bundoq bo'lar ekan. Tushundinglar? Parabola uchlari tepaga qarar ekan. Agar A im 0 dan kichkina bo'lsa, parabola shartlari pastga qarar ekan mana shoxlari. Tushunarlimi? Yozib o'tirmadim. Mana parabola shoxlari tepaga qaraydi, parabola shoxlari pastga qaraydi mana. Rasmi mana bunday ko'rinishda bo'lar ekan. Tushunarli? Keyingisi. A kattalashgani sari A modulda A kattalashgan sari nima bo'lar ekan? Parabola shoxlari bir-biriga yaqinlashar ekan. A kichiklashgan sari parabola shoxlari bir-biridan qochar ekan. Tushundinglarmi? Kim tushunmadi? Kim tushunmagan bo'lsa so'rasin. A to'rtta narsani hal qilar ekan. O'zi asosan ikkita narsani tepaga qarayaptimi, pastga qarayaptimi, shoxlari bir-biriga yaqinlashyaptimi, shoxlari bir-biridan uzoqlashyaptimi deydi. Tushundinglarmi? Savol bormi shu yergacha? Tushunarli bo'ldi. Ha, ikkinchi holat ko'ramiz. Ikkinchi holatimiz. Y teng bo'ldi. A x kvadrat plus k. Shu ko'rinishdagi holatini ko'raylik. Bunga ham misol chizib ko'ramiz hammasiga. Birinchisi y teng deyapti. Y teng deyapti. Misol uchun x kvadrat minus 1. Keyingisi y teng deyapti. X kvadrat plus 2 deyapti. Keyingisi
Hop, üçüncüsü. Y teng dağıttı. Hop, minus x kvadrat. Plus bir. Kengisi y teng dağıttı. Minus x kvadrat. Minus 2. Yani 4 da halatı koruyla. Yani aldı da son kop koysaman olaydı. Son koysaman sınavsız gelmeydi. Demek bu halatta grafiki çizelim yanmasak. Demek normal halatta x ke 0 koysam. Ne olarken grafiki minus 1 ke teng olarken. Minus var. X'e 0 koysam minus var bana. Bunda çizik koyayım. Kıymetli adaş. Korun attı mı? Maydamaz mı? Korun yaptı. Yaşı yaşı korun yaptı. Bak. Demek grafikimiz bunda olarak da bana. X'e 0 versem minus 1'den otu attı bana bu. Kengisi. X'e 0 versem bu 2'den otarken yanında. Bunda olarken. Keyin sefer x ke 0 versam birden ota attı fakat pastga qaray. Çünkü ayın manfi. Bunda. Yoki x ke 0 versam minus 2'den ota da bu yoku parabola bop ketaveradi. Minus 2'den pastga ketaveradi bunda. Demek gördük ya. Kani mana halqi berishini. Kani mana halqi berarkan bizda da minus 1 bo'lsa funksiya bir birlik pastga tushadi. Demek ki, ki funksiyonu A, Y oku boyla sılcı derken. Ya tepeye kadar oradı, ya paske çür oradı. Şimdi demek bu narvan koyarken funksiyonu narvan. Ya tepeye çıkaradı, ya ki paske çür oradı. Kançıge tepeye, kançıge paske çürsün, mama kıymet boyunca halkalar eken. Mama kıymet birlik boyunca sılcı erken. Minus olsa paske çürsün, plus olsa tepeye çıkaradı. Çünkü misal için k 0'dan katta bolsa ama parabola şoklara yok ama parabola şoklara ne olurken tepeye silecekken tepeye yürürken eğer k'yimiz 0'dan küçük yine bolsa bu parabola şoklarımız paskı düşük ederken k birlik boyunca çünkü ileri manasını tushundinglarmi? Chap ko'nga holatda-chi? Hozir endi ko'ma. Bu holatni tushundinglarmi? Uchinchisi. Boshqa tarafdan ko'rsatib yuboraman. Mana nima? Aha. K soni funksiyani shu birlik bo'yicha yo tepaga yo pastga ko'tarib yurar ekan. K ga to'g'ri proporsional yurar ekan. K plus 2 mi funksiyonu 2 birlik tepeye çıkarı oradı. Hemen noktasını. Minimumunu hem başkasını hem tepeye çıkarı oradı. Şunarlı ya. Mesela minus 2 mi minus 2 paske çür oradı. Plus 1 mi plus 1 tepeye çıkarı oradı. Minus 1 mi minus 1 paske çür oradı. Her bitti noktasını. Ana yani keyingi görünüşümüz Y'den. Mesela kursat olma etibar verseydi. Kvadrat funksiyonu uçuraşı mümkün olgan barcha holatini ko'rib chiqamiz. A x minus r'ni kvadratı deylik. Hani endi bunga misolni ko'raylik. Bir chekkadan. Birinchisi y teng dağıttı. X minus 2'ni kvadratı. Keyingisi y teng dağıttı. X plus 1'ni kvadratı da oldu. Kengisi. Üçüncüsü. Abi demin devam etmemiz. Mesela minusligi gen korsak. Bu x minus 1'ni kvadratı deyilik. Yoki yine bitti funksiyon koruyilik. Y teng da oldu. Minus x plus 2'ni kvadratı da oldu. Ha, koruyilik bunu ya. Grafikini çizemeyen bu sayı. Bunların numara halkalarını az parayla.
Afkarayla. Demek bu x ge mesela 0 verseler, ne bu attı? Grafikin çizemen deseler. Doğru. X ge 2 verseler. 0. Demek bitten ensembliyle Mehmet da koşulsa y boyunca kan netçi bası, plus bası, tepege, minus bası paski yürürken. Doğru mu? Doğru prava. Bunu ne? Tezkarı prava parsana. Tezkarı yürüyordu. Minus bası plus ki koçu oladı, plus bası minus ki koçu oladı. Yani etmek istemeyken karayla. Mesela Mehmet çizengen bası. Netçi koysan 0 getin? 2. Demek 2 ki koçu oladı buna. 0 kılengen kıymatı. Çınarlı ya, bunu grafikini çizerken basıyordum, ne oldu bana? Çınarlı ya, mesela mamını korsak, plus 1 götken mi? Demek bunu 0 kılengen kıymatı, minus 1 göt oladı. Şimdi değil ama, yok ki, mamının kıymatını mı getin? Mesela bu hamasa plus koyma, mesela bunu minus sormadım, bunu af koysam mı oladı? Bu sağlıcım. Mamını plus 3 koysam mı olur? Bir plus 5 koysam mı? Plus 4 koysam mı olur? Abi en ne karayla? Mamette 0 kılanın kıymeti neçe? Minus 4. Minus 4 bir koç oladı değil mi? Paski ketadı. Demek ki A'sı manfi. Yok ki mamını 0 kılanın kıymeti. Ne olalım ya? Tor. Demek tor gibi olalım. Bir paski keter bu. Çünkü A manfi getim. Çünkü inanın grafikini. Mama x yanında mama tolu kvadrat kajralıp turgan azot hadi. X oku boylar siljitarken. X musbat bo'lsa musbat emas. Yani x ki teskari. Yani mannaqa yozaylik. Demek, qoida bo'yicha demek r emas 0 dan katta bo'lsa, funksiya qayerga yurar ekan? Qayerga yurar ekan? Teskari yuradi-da. Agar r emas 0 dan kichkina bo'lsa, funksiya grafigi o'ngga yurar ekan. Tushunarli, masalan, plus 3 bo'lsa, minus 3 ga ko'chib oladi. Minus 3 bo'lsa plus 3 ga ko'chib oladi. Ya'ni masalan, men minus 2 mi 2 ga ko'chib oldi. 0 qilingan qiymatga ko'chib oladi. Tushunarlimi? Minus 2 ga emas, 2 ga ko'chib oladi. Masalan, men minus 4 mi 4 ga ko'chib oladi. Plus 1 mi minus 1 ga ko'chib oladi. Ya'ni manfiy qilingan qiymatga ko'chadi. Tushundingizmi? Ko'chib. Nech qo'ysanglar 0 bo'lsa, o'sha koordinatani boshlanishi bo'ladi. Tushundingizmi? Savollar var mı? Yok savol yok. Demek K katta bo'lsa tepaga, K kichkina bo'lsa pastga yursa, R katta bo'lsa endi o'ngga, ya R kichkina bo'lsa o'ngga, katta bo'lsa chapga yuradi. Tushunarli ya? Endi keyingi ko'rinishini ko'ramiz, qaranglar, to'rtinchisi. Y teng bo'ldi. A, hammasini birlashtiryapman. Kvadrati plus k dot. Mana birinchi, ikkinchi, uchinchi holatni birlashtirdim. Tushunarli? Endi bu nima bo'ladi bu? Biz bitta funksiyani tepaga, pastga tushirdik. Hozir chapga, o'ngga yurilardiga, to'g'rimi? Faqat x o'qi bo'ylab y. Ana endi buni aylantiraveramiz, o'tdan o'tgani. Rassomlarni lineykasini ko'rganmisizlar chizadigan? Bundoq turgan bo'lar, o'tga-o'tga bemalol chizaveradi. Biz ham funksiyani o'tga-o'tga shunaqa ko'chiramiz mana shu orqali. Misol ko'raylik, qaranglar. Demak, umumlashtirib yozadigan bo'lsam, uchta misol, to'rt xil misol yozamiz. Y teng bo'ldi. Masalan, x x 2 x minus 2'nin kvadratı plus 1. Keyingisi y teng bo'ldi.
x plus 2'ni kvadratı minus 2. Keyingisi. Üçüncüsi y tengi attı. Minus x plus 3'ni kvadratı minus 1. Keyingisi dördüncüsi y tengi attı. Minus x minus 1'ni kvadratı plus 2. Şunu koruyduk da tam bunu çizsek karayla. Ben kıymetlerini ana koyup oturmayayım. Kanak borusunu korsat vermek istiyorum. Prostatayım. Demek karayla. A nolden kattı. Tepe 2 tadı. Doğru mu? Ben mi? Mesela kıymetlerini buna koyayım. Ben şimdi arsam okurmanı. İkisi kıymetleri. Ab endi qaranglar. X qatga ko'chib oladi, 2 ga ko'chib oladi. To'g'rimi? Va mana bu bitta tepaga ko'chiradi. Demak, men boshlang'ich nuqtasini qarayman funksiyani. Demak, x 2 ga ko'chadi, y ga bitta tepaga ko'chib oladi. Mana 2 ta 10 ga va bitta tepaga yurdi. Grafikimiz bundoq bo'ladi. Tushunarli? Mana buni silab o'tinglar. Demak, bu nima bo'ladi? X qatga ko'chadi. Minus 2. Minus 2 ga ko'chadi. Y'ga minus 2 ga pastga tushadi. A 0 dan katta bo'lgani uchun tepaga ketadi bu bunda. Tushunarli? Tushunasizlarmi? Endi mana buni ko'ramiz. X ni qatga ko'chib olarkan? Minus 2. Minus 3. Minus 3 ga ko'chib olarkan va Y'ga emas. Minus 1 pastga. Minus 1 ga tusharkan va pastga ketarkan bunda. Mana buni ko'ramiz. X'imiz 1 ga ko'chib olarkan, y'imiz 2 ga ko'chib olarkan. Tushunarli? Pastga ketadi. Y pastga ketar ekan. Pastga ketadi, pastga. Tushundinglarmi? Grafikni chizishcha. Ha, bo'ldi shunday. Oldingida xato berding. Tushunmadim. Nima deysiz? Agar r 0 dan katta bo'lsa r 0 dan katta bo'lsa, dedingiz. Unaqa chapa solji. Ha, unaqa yotlasangiz, chalg'itib qo'yadi-da. Mana bu 0 qilingan qiymatini olib-da, nuqtani o'sha yerga qo'yib oling. Masalan, x plus 2, x ga necha qo'ysangiz 0 bo'ladi. Minus. Agar r 0 dan katta bo'lsa, pastdagi. Aha. Ha. Shuni xato aytib berdingiz. Nega xato aytaman? Formulada y teng a constant. Ha, yo, endi x minus 1 qarama. Bunga qarama. Agar r nisbat bo'lsa, 2 birlik x oqi bo'yicha suriladi. Shunday qo'ysam bo'ldi? Yo'q, uni o'zgartirmang. Savol nima bo'ldi? Parabola. Ha. Parabola OX oqi bo'ylab 2 birlik unga suriladi-ku r nisbat bo'lsa. R musbat emas, R manfi bo'ldi. R emas, manfi minus 2 R. Tushundingizmi? Formulada musbatmi? Formulaga qara, men sizga tushunishingiz uchun oson o'rgatyapman. Ikkita usuli bor. X dan keyin musbat son turibdimi, manfiy son turibdimi? Bu bundan chiqmoqchi so'ma. Iltimos, anaqa qilmanglar, shovqin bo'lib ketyapti. Qarang. Mamedda x dan keyin nima son turibdi? Manfiymi, musbatmi? Manfiy. Endi bu o'sha so'ragan so'tdamisiz? Eshitasizmi bizani?
Ha, eshitibdilar işte, rekan. Turma aytavering. Ha, qara. Ikkita usuli bor, chalqib ketmasligi uchun. Agar x dan keyin manfiy son turibdimi? Yerimiz manfiymi bu yerda? Manfiy son bo'lsa, chapga yuradi. Ya o'ngga yuradi. Agar erimiz manfiy son bo'lsa, o'ngga yuradi. Shuncha birlik o'ngga yuradi. Tushundingizmi? Yoki boshqacha usulda chalg'ib ketmaslik uchun buni 0 qilingan qiymati necha? X minus 2 ni 0 qilingan qiymat 2 mi? Demak, boshlang'ich nuqtasi parabola uchi 2 ga siljib oladi. Mana 2 ga siljidi. Yoki mana 0 qilingan qiymati -1, -1 ga siljib oldi. Buni 0 qilingan qiymat -4 ga siljidi, buni 0 qilingan qiymat 4 ga siljidi. Tushundingizmi? Şunu tutman, lekin başta y teng, yok y teng, kaosun içinde x minus r ne kaos kvadratı edik o. Bana plus koydum şuna. Şunda ben aytgan gapim doğru. Siz etken nasıl doğru, ben sizlerle doğrulap koydum etken izden ki. Endi doğru oldu mu, ben etken gel? Siz doğru oyladınız. Endi ben doğru. Ben nasıl yazışım boyunca doğru oyladınız, bu da. Ben plus yazıp getirmemem, yani minus yazıp koyup hata olayım, yani doğruladım. Şimdi, hemen söyleyemem. Yani fikirleşiş doğruydu, doğru. Eğer minus son olsa, plus son tuttuydu, doğru fikirlerdi. İşte çalıbı dışı olduğunu alıştım, ben plus koydum. Buldu. Buldu, ama yok ha? Yok, tamam kıldıra vereyim. Rahmat, lekin doğru, Mehmet'in minus bu, hatalı, en de prinsipiyel ahemiyeti yok bu, formülasız, yani o zaman manası geçirmesiz, yani katki sürülüşünü bu manzada kalbi olalım. Ana endi, bu holatni gördük, doğru mu? Bu holatdan momo, ana endi bizim maqlamız asosiy ko'rinishiga keldik, parabolani. Parabolani asosiy ko'rinishini yozamiz. Beşincisi. Y teng ax kvadrat plus bx plus c ko'rinishiga keldik. Endi bu funksiyani ko'rib chiqamiz. Demek, birinchi holat a 0 dan katta bo'lsa parabola uchi tepaga qaraydi. Agar a emas 0 dan kichkina bo'lsa, parabola pastga qarar ekan. Tushunarlimi? Bu birinchi holat. Buni ko'rdik. Ikkinchi holat. O y o'qini qachon kesib o'tadi? O y o'qini qaysi nuqtada kesib o'tadi? X0. Qaranglar, bitta narsani bilib olinglar. OX o'qini kesib o'tadi desa, Y'ni 0 ga tenglaysizlar. OX kesib o'tadi, OY'ni kesib o'tasi, masalan, teskarisi. OY'ni kesib o'tadi desa, X 0 ga tenglaysizlar. Misol uchun mana bu parabola koordinata bo'lsa, mana. Qaranglar. Koordinata bo'lsa, OY'ni kesib o'tish uchun mana Y 0 ga teng bo'lish kerak. OX kesib o'tish uchun Y 0 ga teng bo'lish kerak. Tushunarlimi? Ana endi OY ni kesib o'tish uchun X 0 ga teng bo'lish kerakmi? X o'rniga 0 qo'yib yorsan 0, 0 qo'yib yorsan, demak qaysi nuqta qolar ekan? OY o'qini C nuqtada kesib o'tar ekan. Tushunarlimi? OY ni C nuqtada kesib o'tadi. Keyingisi, uchinchisiga keldik. OY o'qini qachon kesar ekan? OX ni deng. OX ni qachon kesib o'tadi? Y teng 0. Demak, Y teng 0 desam, mana AX kvadrat plus BX plus C tenglama teng 0 bo'lish kerak, mana Y o'rniga 0 qo'yib yubordim. Tenglamaning Yıldızlar.
ildizlari da kesib o'tadi. Tushundinglarmi buni? Mana tenglama 0 ga teng deysizlar-da, o'sha 0 qilingan qiymatlarida OX ni kesib o'tadi. Tushundinglar? Endi qaranglar. Bu OX o'qini kesib o'tishi, kesib o'tishi. 6 xil holati bor. Birinchisi A 0'dan katta, diskriminant 0'dan katta bo'lsa. Buni qizilda yozaylik. Yoki yashilda yozaylik. Ha, bir minut. Qizilim yaxshi yozmayapti. Hop, qaranglar. Birinchi holat. A 0'dan katta, diskriminant 0'dan katta bo'lsa, grafikimiz qanaqa bo'ladi desa? Grafikimiz diskriminant 0'dan katta bo'ldi degani ikkita yechim deganimi? A 0'dan katta degani shoh tepada qarang, demak grafikimiz qanaqadir? Undan ikkita nuqtada kesib o'tadi. Tushunarli? Tushundinglarmi? Ha, tushunarli. Grafiki taxminan shunaq ko'rinishda bo'ladi. Masalan A 0'dan katta, diskriminant 0'dan katta bo'lsa, grafikini chiz desa, grafiki mana shunaqa holatda bo'ladi. Qanaqadir X o'qini ikkita nuqtada kesib o'tsa bo'ldi. Mana ikkita nuqtada kesib o'tdi. Endi keyingi holatni ko'ramiz. A 0'dan katta, diskriminant teng 0. Grafiki qanaqa bo'ladi desa, diskriminant 0 ga teng bo'lsa, nechta yechimi bo'lardi? Bitta. Ikkita yechimi bo'ladi. Demak, uchi shunda OX o'qib yotadi. OX o'qiga urinib qoladi, qanaqadir undoq bo'lib qoladi. Yo'q, bu urinadi. Yoki bu undoq urinadi, farqi yo'q. Tushunarli, qaysidir urinadi unda. Muhimi, mana ikkita bo'lar ekan deb o'ylamanglar, mana bitta nuqtada urinib qoladi. Kesib o'tmaydi. Tushundinglar-a? OX o'qiga urinadi, qaytadi. İkkita ildizi ustma ust tushib qolgan bo'ladi. Keyingisi, uchinchisi. A 0'dan katta, diskriminant 0'dan kichkina bo'lsa, tepada bo'ladi. Endi bo'sh to'plam bo'larmidi? Haqiqiy yechimi bo'lmasmidi bu tenglamani? Haqiqiy yechimi bo'lmasa, X o'qini kesib o'tmaslik kerak, ya'ni X ga yechimi bo'lmaydi degani, X o'qiga yetib qaytib ketadi bu. No qaytib ketadi. Hop, keyingi 4-chi holat. A 0'dan kichkina, diskriminant 0'dan katta bo'lsa, endi grafikimiz pastdan keladi, past, ya'ni uchi pastga qarab qo'ygan bo'ladi. Lekin X o'qini ikkita joyda kesib o'taveradi bu. No bo'ladi. Tushunarli mana muhimi x o'qini ikkita nuqtada kesib o'tishi. Hop, 5-chi holati. A 0'dan kichkina, diskriminant teng 0 bo'lsa, buni grafikini chizsak, endi bu pastdan keladi va x o'qiga urinadi, qaytadi orqaga. Masalan, bundan urinadi va qaytib ketadi. Hop, 6-chi holat. A 0'dan kichkina, diskriminant 0'dan kichkina bo'lsa, demek X o'qiga yetib kelolmaydi bu. Y o'qini mayli kesib o'tish, kesib o'tmaslik boshqa masala, bundoq bo'ladi mana. Tushundinglarmi? Grafiki qanaqa bo'lishi diskriminant va A ga bog'liq ekan. Tushunarlimi bu? Tushunarli. Sizlarga prostotek misol berib qo'yamiz, hozir ko'ramiz. Keyingi holatini ko'raylik. Hop, 4-chisi. 4-chisi. 3 ning koordinatalari. 3 deganda qatti nazarda tutadi. Parabola uni shohlari qayrilgan joy. X 0 y 0. X 0 y 0. To'g'ri, x 0 y 0. Ya'ni mana mana bu nuqtalarni aytdi. Mana nuqta qo'yib qo'ydim-ku, shu. Mana mana
uchida o'sha sinish nuqta critical point deydi. O'shalarni ko'ramiz. Demak, uchini koordinatalari degani, uchini koordinatalari. Demak, x0 teng nima bo'ladi formula bo'yicha? Minus b taqsim 2 taqsim 2. O'zi mana qaranglar, bu degani x1 plus x2 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Kitilizini qo'shib 2 ga bo'lsanglar, mana shu x 0 ga kelib chiqadi. Tushunarlimi? Masalan, mana bu yerda grafikni chizib qo'ying. Grafik bo'yicha x 0 va y 0 nimaligini tushuntirib qo'yaman. Ya'ni, misol, buno keldi deylik mana. Mana Mamet-da. Mamet x 0. Mana Mamet y 0 bo'ladi. Tushunarlimi? Mamet x 1, Mamet x 2. X 1 va x 2 degani x o'qini kesib o'tish nuqtalari. O'zi endi Venn teoremasi bo'yicha sizlarga savol. Venn teoremasi bo'yicha Mamet-da ikkita ildizini yig'indisi nimaga teng deydi? Minus b. Minus b taqsim a. Minus b taqsim 2 ga bo'lsanglar, minus chiqarkan minus b taqsim 2 a. Mana qayerdan kelib chiqqani bu. Tushundingmi? Tushunarli ya bu. Endi y 0 teng bo'ladi nimaga? X 0 ga kichigiga minus b taqsim kanal bo'lib qo'ygandagi qiymatga. Ha, undan ham osoni. Masalan, minus b taqsim 4 a. Tushunarli ya? Bu. Uchini koordinatalar. Ba'zan mana bu formula qulay bo'lsa, ba'zan y 0 ni topgan desa, x 0 ni topib turib funksiyaga qo'ysanglar, y 0 ni kelib chiqadi. Tushundinglarmi? Tushundinglarmi? Y 0 ni topish ikkinchi usuli, funksiyaning qiymatiga x 0 ni olib borib qo'ysanglar, y 0 ni kelib chiqadi. Bu nima bo'ladi? Tushundinglarmi? D nima mana shu? D bu diskriminant bu. Bitta misol ko'rsata oling shunga. Hozir ko'rsataman, funksiyalarni yozib oling. O'xshagan hammasini, hammani, maylimi? Ko'ramiz bularga. Ha, 5-inchisi. Nollari desa nimani nazarda tutadi? Yulduzlarimi? OX ni kesib o'tganda nollari degani funksiyani nol qiluvchi qiymati. Bu degani x1 va x2 ni nazarda tutganmiz. Funksiyaning nollarini toping desa, ko'pchilik x0, y0 ni topib qo'yadi. Xato. Bular uchlari deb ataladi. Nollari bo'lsa x1, x2 bo'ladi. Tushunarlimi? Farqini adashtirmanglar. Keyingisi. Aniqlanish sohasi. Nimaga teng? Funksiya bo'lgandan keyin o'rganib chiqamiz, buni. X niki erga teng minus x likdan plus x likgacha. Aniqlanish soha. Nimadir shart qo'yilgan joyi bormi bu yerda? X ga nisbatan. Yo'q. Demak, agar shart qo'yilgan joy bo'lmasa, har doim minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha. Demak, x teng bo'lar ekan minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha aniqlanish sohasi. Keyingisi, 7-inchisi. Qiymatlar sohasi nimaga teng bo'ladi? Bunda endi shart qo'yiladimi? Shart qo'yiladimi? Sharti bo'lmaydi. Minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha. Yo'q. Qiymatlar sohasi qanday o'ylab ko'rdingiz? Y0 gacha erkalanish bo'ladi. Qiymatlar sohasi. X0 dan cheksizlikka. Y0 gacha qiymatlar sohasi agar a 0 dan katta bo'lsa, a 0 dan katta bo'lsa, y tegishli bo'ladi. A 0 dan katta bo'lsa, mana mana, to'g'rimi? A 0 dan katta. O'z umuman kelmayapti. Yaxshimi? Bizga yaxshi. Eshitilyapti. Qaranglar.
A noldan katta bo'lsa mana mana bu funksiya. Bu funksiyaning minimumi bor, maksimumi bo'lmaydi. Chunki u cheksizlikka qarab ketadi, lekin minimumi bor, chunki minimumi y0. Y o'sha y0 nuqtadan pastga tushib keta olmaydi. Ovoz kelmayapti, ovoz. Lekin men gapiryapman. Biroz siz yaxshiroq. Internet yaxshi bo'lmasa kerak-da. Tushunarli, demak, a 0 dan katta bo'lsa, funksiya minimumi bo'ladi, maksimumi bo'lmaydi, chunki barobarlarning uchi cheksizligiga qarab ketadi. Cheksizligiga ketdi degani y ham cheksizligiga ketadi, lekin m minimum nuqtasi y 0 dan pastga tushib keta olmaydi. Ya'ni shu y 0 ga kelib orqaga qaytadi. Bu degani, agar a 0 dan katta bo'lsa, qiymatlar sohasi y 0 dan cheksizgacha, agar a 0 dan kichkina bo'lsa, funksiyada endi minimum nuqta bo'lmaydi, chunki minus cheksizligiga ketib qoladi. Maksimum nuqtasi y 0 ga teng bo'ladi. Tushunarlimi bu? Tushunarli. Ha, keyingi esa 8-inchisi. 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 Hop. O'sish va kamayish oralig'i. O'sish va kamayish oralig'i. Bu funksiya o'suvchimi, kamayuvchimi? A'ga bog'liq. Yoki ham o'sadi, ham kamayadi. Ha, e'tibor beringlar. Funksiya yarmi o'suvchi, yarmi kamayuvchi. Demak, qaranglar. Masalan, a 0 dan katta bo'lsa, deylik. Ustoz, ovozingiz kelmayapti, o'chirib qo'yding. Yo, ovozim boryapti boshqalarga nisbatan. Sizda menimcha muammo. Qaranglar, a 0 dan katta bo'lsa, a 0 dan katta bo'lsa, masalan, mana bu funksiya. Bu funksiyani mana y 0 gacha olamiz. Y 0 dan sinadi-da bu x 0 gacha degani x 0 ni sinib orqaga ketadi. Bu qismi o'suvchimi, kamayuvchimi? Kamayuvchi. Kamayuvchi yon tomonga qarab tepaga ketyaptimi? Demak bu kamayuvchi. Endi mana shu yerda muammo bor. Juda ko'pchilik adashtiradi. Juda ko'p savollarga muammo bor. Ya'ni savol sizlarga kamayish oralig'iga x 0 kiradimi, kirmaydimi? Shu masala asosiy prinsipga ega. Tushunmay qoldim, nima? Mana, mana bu narsani aytaman. Demak, x a 0 dan katta bo'lsa, funksiya minus cheksizlikdan minus cheksizlikdan x 0 gacha, to'g'rimi? Qatgacha desa, mana x 0 gacha, Mamet x 0 gacha nima bo'lar ekan funksiya? Kamayuvchi. Kamayuvchi. Mana kamayuvchi. Endi savol sizlarga. To'r burchak qovus bo'ladimi? Dumaloq qovus bo'ladimi? Dumaloq bo'ladi. Dumaloq. Kirmaydi. Bo'lmasam, agarda to'r burchak qavs bo'lsa, o'sayotganda ham to'r burchak kiritish kerak. Unaqada minus cheksizlikdan plus cheksizlikgacha bo'lib qoladi. Mashin mana haqiqiy nima deb bahslarga sabab bo'lingan narsa. Uyjene, uyamo to'plati. Nimadir bo'lib ketyapti. E'tibor berasizlar. Kiradi. Tushundinglarmi? Mana shu ko'pchilik ustozlardan ham so'rasanglar aniq javob bermaydi, ya'ni e'tibor berasizlar. O'suvchi kamayish oralig'ida x 0 kiradi. Tushunarlimi? Endi, demak, shunaqa qabul qilingan. Shu nuqta oxirgi chegarasi shu deb olingan. Endi demak, a 0 dan katta bo'lsa, demak, mana bu qismi kamayuvchi, bu qismi o'suvchi, chunki momentdan boshlab x imiz oshgan sari y ham oshyapti, yoki o'zimizda tillayotganda
funksiya o'ng qo'l tomonga qarab tepaga ketyapti. Demak, bitta o'suvchi mana bu yarmidan kamayuvchi. Yarmi bilan o'ng tomonni o'rtasi bu x0. Demak, bu yo'q yarmidan kamayuvchi, bu yo'q yarmidan o'suvchi. Keyin esa agar ayim 0 dan kichkina bo'lsa, ayim 0 dan kichkina bo'lsa, mana bu holatni ko'raylik. Demak, bu funksiya o'suvchimi, kamayuvchimi? O'suvchi. O'suvchi. Demak, minus cheksizlikdan minus cheksizlikdan minus cheksizlikdan x 0 gacha funksiya o'suvchi. X 0 dan x 0 dan plus cheksizlikgacha funksiya kamayuvchi bo'ladi. Tushundinglarmi? Nimaga ana to'rt burchak qavs bo'ldi? Qoida. Bu nimadan kelib chiqqan? Hosiladan. Hosil emas, hozir umuman qabul qilingan. Lekin kirgan taqdirda hamda x0 nuqtada shunda o'suvchi bo'ladimi, kamayuvchi bo'ladimi? Sizdan undanqa so'ramaydi. O'sha shoraylig'ini so'rang deganda ikki xil berib qo'ymaydi, o'zi ham qochadi. Bittasi 2 kirilgan, bittasi 2 kirmagan bo'lsa, kirganini olaverasiz. Kitoblardan ham kirganini bergan. Oxirgisi qoldi, 9-inchisi. Nima qoldi, kim biladi? Simmetrik. Ha, to'g'ri, simmetrik qoldi. 9-inchisi. Ovoz o'chib qoldi, ovoz. Hali ovoz deydilar. A x kvadrat plus b x plus c paraboliga simmetriya o'qining tenglamasi. Nimaga teng? X 0 ga. Nimaga? X 0 minus b taqsim 2. Nimaga x0 olinadi? Chunki x0 da teng 2 ga bo'linadi. Ha, to'g'ri chiziq o'tkazsa x. Ya'ni shu o'qqa nisbatan bu simmetriya bo'ladi. Tushunami? Shu o'qqa nisbatan bilan bo'lsa simmetriya bo'ladi. Tushundinglarmi shu o'tgacha? Modul qatnashgani bir yana tushuntiray. Modul qatnashmadi-yu ana. Tepada yozgansiz-ku A modul ichida. X kvadrat noldagi koeffitsient o'shani aytyaptilar. Chap taraf tepada birinchi yozgansiz. Ha, o'sha pastroqda. Ha, o'sha. Modulni A modul deganim minus 1 taqsim 3 bo'ladimi? 1 taqsim 3 bo'ladimi? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Yoki 2 bo'ladimi, minus 2 bo'ladimi? Choqlarni bir-biridan uzoqlashtirib yuboraveradi. Oshgan sari 2, masalan, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5 bo'lsa, kattalashib ketaveradi. Endi mana bunday holatda turibdi, 1 taqsim 2, 1 taqsim 3, 1 taqsim 5, 1 taqsim 10, 1 taqsim 100, 1 taqsim 1000. Yoki mana bunday turibdi, minus 1 taqsim 2, minus 1 taqsim 4, minus 1 taqsim 8, minus 1 taqsim 1000. Tushunarli? Aha, tushundim, rahmat. Teskari bo'ladi. Bundoq bo'ladi, bu bundoq yaqinlashadi. Birdan kattalashib ketsa modullar yaqinlashadi, birdan kichiklashsa kattalashib ketadi. Plus minus bo'lishini ahamiyati yo'q. Birinchisini ko'raylik. Oldingi funksiyada shu narsani tushuntirish esdan chiqdi. Koordinatalarni berib, qaysi funksiyaga tegishli deb so'rashi mumkin. Chiziqli funksiyada shu misol qolib ketibdi dedim o'zimga o'zim. Shuni hozir kvadrat tenglamini ko'ramiz. Misol, A nuqta teng bo'ldi. A nuqtamiz teng. Xo'p. A nuqtamiz teng ekan 1:1-ga. B nuqtamiz teng ekan 0:1-ga.
Ve S noktamız tengeken 2, 3 ge. Şu noktalardan 33 şu noktalardan 33 parabolanı top inlat. Çınarlıya? Kaysa parabolaga şu noktalar tek işliyat. Endi parabola digenden ki kvadrat dinglemanı çün işliyat gerek. Demek bu da kvadrat dinglemanın formülasını o zaman y dengdiğimiz ax kvadrat plus bx diğimiz plus s. Ani endi mana x'ning qiymati bu y x y x y. Biz bularni qiymatlarini qo'shib sistema yasolamiz. Demak, birinchisi x o'rniga 1 qo'ysam, y'im 1 ga teng ekan, demak 1 teng deyman. X o'rniga 1 ro qo'ysam a plus y o'rniga x o'rniga 1 qo'ysam b plus s. Keyin sabab x o'rniga 0 qo'ysam y'im 1 ga teng ekan. Demak y 1 teng deyman. X o'rniga 0 qo'ysam 0. X o'rniga 0 qo'ysam 0. Plus s ni qo'yaman. Keyingisi 3-chi tenglamani qo'yaman. 3 teng bo'lar ekan. X o'rniga 2 ni qo'ysam 4a plus 2 ni qo'ysam 2b plus s. Tushunarli ya, mana 3 ta sistema paydo. Mana bu yerda s ham ma'lum ekan, nimaga? S teng ekan 1 ga, to'g'rimi? Çünkü 0, 0 ise 1 ge tenge. Endi s 1 ge teng bo'lsa, mana bu yerda ikkinchi tenglamani yozib olamiz. A plus b, a plus b teng minus 1 ga, s ni botga 0 ga. To'g'rimi? A plus b teng 0 bo'lsa, bu yerda a teng nimaga? Minus b ga. Doğru mu? Mana mana bu yerda s o'rniga 1 qo'ydim, 1 botga bo'lsa 0 bo'ldi. A plus b teng 0 bo'lsa, a teng minus b ga. Endi mana bu yerga qo'yadigan bo'lsam, a o'rniga minus b ni qo'yadigan bo'lsam, minus 4b minus 4b plus 2b plus s. S o'rniga 1 qo'yaman, teng bo'lar ekan 3 ga. Bu minus 2b teng ekan 2 ga, bu yerdan b teng ekan nimaga? Minus 1 ga. Agar b minus 1 bo'lsa a teng bo'lar ekan 1 ga. Demak, kvadrat tenglamamiz teng bo'lar ekan. A, b, c koeffitsientlarini topib oldik. A ham 1 ga teng bo'lgandan keyin x kvadrat, b ham minus 1 minus x plus 1 bo'lar ekan. Tushundinglarmi? Tushunarlimi? Mana bunaqa savol beryapti, qaranglar bizaga. Keyingisi. Y teng kx kvadrat plus 8x plus m parabolaning parabolaning uchi uchi minus 2 yu 7 nuqtada bo'lsa nuqtada bo'lsa bizadan so'rayapti k nimaga teng deyapti m nimaga teng deyapti. Tushunarlimi? Demak uchlari degani nima degani? X0, Y0 degani. Demak X0 teng deyman. Birinchi X0 teng deyman nimaga? Minus 2. Ha, u nimaga teng formula bo'yicha? Minus b taqsim 2 a. Bu yerda minus 8 taqsim 2 k. Minus 8 taqsim 2 k. Tushundinglarmi? Qolganlarga tushunarli bo'ldimi bu? Bu ham teng ekan minus 2 ga deyapti mana. X 0 mana bunga teng. Bu yerdan k teng ekan nimaga? Minus 2. Ya 2 2. Domlalar ko'tara olasing. Domlalar shuni bitta boshqatdan tushuntirib yuboring. Xo'p.
Hala bizde funksiyon veriyordu. Mesir funksiyonu kx kvadrat plus 8x plus m parabolanın uçu mama minus 2-7 noktada bolsa kamına m netçige teyindir soru attı bizde. Çınarlı mı? Evet, çınarlı. Şimdi Mehmet'ten uçu digene x normalden y nol digene. Doğru mu? Hı. X nolunu formülası gibi koydum. Minus 1 taksım 2 bu uçu. Bu yam tengeken minus 2'ye. Hani şimdi minus 1 bu teng oladı değil mi? Minus 8. Minus taksım 2. Minus 8 taksım 2'ye. Tengeken minus 2'ye. Bu tane k tengeken değil mi? 2'ye. 2'ye. Şimdi. Şimdi. Y nolunu kadar topasıyla. İki usulü var. Diskriminant taksım 4a deseyle boladı. Minus diskriminant taksım 4a. Formula boyunca karayla. İkinci usulü ne olur getim ağzı? Minus diskriminant taksım 4a. Şimdi diskriminant ne getim? 8 ge. 64 minus 4 mk. K'nın oranı 2'ni koyuyoruz. 2 m bölgede. Diskriminant ne demek? 64 minus 2 m. Minus 8 m. 64 minus 8 m. K'nın oranı 2'ni koyuyoruz. 8 m bölgede. Taksım 4 a. 4 kopayetiru 2 g. Şunarlı ya? Bu yan tengeken minus 7 g. 7 ge deyilik. Şimdi değil ama? Ha. M teyni neçi bularken? 8 minus M teyni 7. Barge. Barge. Şimdi değil ama? Şimdi değil ama? X ne oldu? Minus 2 bu muydu ama kayıyor. 2 bölelim. Şimdi kareyle. Ben işte bir tane hatalı yol koydum. Topiyle o şey hatalı yine. İlzası da bu muydu mu? Yok. Diskriminant ilzası da yazmadım ki. Minus taşlar. Kanada hatalı yol koydum Mehmet'te. Minus 64. Ha Mehmet'te minus 8. Minus diskriminant taksım 4'a. Şimdi değil ama? Şunlandı ya. Hani şimdi bu bir çıkardı. Doğrulak koyduk. Şimdi ikinci usulü nol getirmek. Karayla y nol ten diyemez. X nolla kıymatı ne çıktı? 2. Minus 2. Doğru mu? Topilgen kıymetle koyamız mı? Yok. Kendi topmayız. X nolla uzun kıymatını koyuladı. Minus 2. Doğru mu? Funksiyaya varım. Minus 2'ni koyamayız. Kayım 2 çıktı. 2. Kopaytırı x örneği x nolu koyamak. Minus 2'nin kvadratı plus 8 kopaytırı minus 2 yani x örneği minus 2 plus m dengimiz minus 7. Bunu hesaplıysa 4, 8, 8'den 16'ını ayırsayla minus 8, minus 8 bot kovatsayla m deng var. Yani ikinci usulü yan çıkartken. Şimdi ilamı koklayan soruyla faydalansıyla bölene. Çınarlı mı? Çınarlı. Abi en kvadrat funksiyonla çizikli funksiyonu araylaştırıp verişim. Mesela y denge attı. Kx kvadrat minus 2 kx plus 3 ve dağıttı. Y'den dağıttı. 2 minus k'lik funksiyeler. K'nin kandı kıymetidir. Funksiyeler. K kandı bölgenidir. Kesişmeyde dağıttı. Kanak işliyse de bunu. Kanak işliyse de. Bunlar diğerler var mı?
Ozan işleyeyim mi? Görüşürüz. Verin. Karayla. İşte funksiyon. Tüm adam. Ruhsat verin de yaptınız. Hani kimle uğraşıyorsun? Karayla. İşte funksiyon bugünden ki. Y, Y mi? Funksiyonlar yetimge gibi olsun, Y'lerde kıymetleri bir kıl keşi buluş gerek. Demek, biz ilk kelasından tingle uğramız. Kx kvadrat minus 2 kx plus 3 tingliyimiz 2 minus kx'ge. Tingle turup, bu yolu botamız. Demek, kx kvadrat kx bot kodisi plus bu bota plus kx. Mama min bu nima bo'ladi? Minus kx bu minim. Minus kx plus 1. Bu bo'ladi. Kx plus 1. Plus 1. Teng 0. Teng 0 bo'ldi, to'g'rimi? Ana endi kesishmaydi degani, mana kvadrat tenglar, mana qachon bo'sh to'plam bo'lar edi? Diskriminant. Diskriminant 0'dan küçük olsa. Diskriminant 0'dan küçük olsa gerek iken. Demek kesişmeyde degani. Bunların F1'ı. Y2'ye teng. Y1'ı Y2'ye teng de kurup. Diskriminantı 0'dan küçük olsa gerek iken. Şartı şu. Şunarlı. Hani yanında bottan diskriminant teng diyeyim. Anlama iken. K kvadrat. K kvadrat. Minus 4K. Bu küçük olsa gerek 0'dan. K'ni qo'sdan tashqariga olsam k minus 4 kichkina ekan 0 dan bu k tegishli bo'lish kerak ekan 0 bilan to'g'ri oralig'i ekan. Tushundinglarmi? Tushundim. Hammaga tushunarli bo'ldimi? Oxirincha tushuntirib yuboring endi tengni. Ma'nomi? Oraliqlar usuliga qo'ydim-da. Uçta bütün yetim böyle yapma. Ha. Soğal veririz mümkün. Kani ne işte bütün kıymeti de yetim gibi olmayı dedi sen. Uçta değilsinler. Çınarlı ya. Kani kandan en küçük natural kıymeti de uç bu funksiyeler kesişiyor da. Bir. Ya 5 bo'ladi mi ya 4 mi? 0 qiymat qo'ysak ham bular kesishmaydi, hozir kelasiz. Shu kesishmaydi, kirmayapti-da 0 dan. Chegarasini qarang, kirmayapti-yu. Bo'yamaganman-ku. Ha, tushunaman. Tushundinglarmi? Ustoz, bu yerda 0 ni o'zi ham kirmaydimi hozir? Nima deysiz? 0 kirmaydimi? Mana 0 mi? Qiymatga qo'yib ko'rsak kesishmayapti-da. Yaxshi savol. Olek, nolan kırarken. Nimaga kirdingiz? Anaqada, ana oraliq usulda xatolik bo'lmadimi? Yok, ne mi hatalı varmış gene? Plus, minus, plus. Ne plus, minus, plus. Nolden küçük. Manfi sor algan oluyor. Ha, manfi sor. Ha, boya gende mi etasıl ama? Ha, boya gende. Ha, boya gende boya attı, boya koysun kereyim. Çınarlı ya bu. Ha.
Böyle. Ha doğru, bunu çizikli tinglemesini mamını anı nolge tingle varsayam çizikli tinglemeleri kası tingle gençin nolge gitti. Doğru bu. Ab endi keyingi tip savolni ko'ramiz. Demek bunaqa savol bersa bitta nol, bitta chiziqli va bitta kvadrat tenglamalari bular qachon kesishmaydi desa tenglab turib diskriminant noldan kichkina qilasizlar. Agar qachon kesishadi desa tenglab turib turadi, tengmas nol qilib qo'yasizlar bo'ldi. Ya'ni noldan katta yoki tengni bo'lib ishlab ketaverasizlar. Tushunarli bu holatlar. Tushunarli. Savollar bormi sizlarda? Savolingiz bo'lsa so'ranglar. Ya. Savol bor edi. Naqa OX o'qi bilan kesishadigan nuqtani so'raganda, diskriminant 0 chiqsa, kesishadigan nuqtani bitta deb olamizmi, ikkita deb olamizmi? Kvadrat tenglamasi ikkita deb olasiz. Ikkita deb olamiz. Ikkita deb olasiz. Xo'p, rahmat. Sporlashuvning YouTube chiqamiz. Endi sporlashadigan savoldan qochadi DTM ham imkon darajasi, ya'ni bitta noktada kessem x 0 mana x 1 mana x 2 bitta noktada kesishib qoldi degan. Chunki x 0 ning formulasi nima? Boya yozdim. Minus bir tafsir 2. To'g'rimi? 2 tilizning yig'indisini yarmi. Ha. Agar tilizini bitta deb olsam, javobim chiqmay qoladi. X 0 da qiymati tushmay qoladi. Ikkalasini olishim kerak-da. Tushunarlimi? Misol uchun mana x kvadrat minus 2x plus 1 deyapti. Funksiya. Buni x nolni agar y xini bitta deb olsam, x nimaga teng deb olsam, 1 deb olsam, 1 deb olsam, x nolni nimaga teng bo'lib qoladi? X taqsim 2. Agar bu bitta bo'lib qolsa, 1 taqsim 1 taqsim 2 bo'lib qoladi, xato bo'lib qoladi. Buni x 0 ga 1 ga teng. O'shaning uchun ildizi 2 ga teng deb olinadi. Xo'p, savollar bormi? Kvadrat tenglamadan sizlarda. Bitta misol bor edi, ustoz. Mhm. M ning qaysi qiymatida? Aha. Y teng 0 to'g'ri chiziq. Y teng 1 to'g'ri chiziq. Aha. M'nin qanday qiymatida? Aha, y teng 1 to'g'ri chiziq. Aha. Y teng x kvadrat minus 2x plus m parabolaga urinadi. Urinadi, do'st. Yaxshi savol ekan. Nima qilamiz mana? Sizlarga savol shu. Birinchi y teng 1 da chizib olaylik. Ya, chizish ham shart emas. A, mayli, urinadi degani nima degani? 1 ga tenglashtirib diskriminantni 0 desakchi. Yo'q. Katta. Qaranglar, mayli. Y-larni tushirib. Aha. Y-larni yo'q qilib, x-larni tenglashtirish kerak. Yo'q. Mana bu formulaga o'xshab. Yo'q. Oson usuli bor. Y x 0 o'ylayotganda shuni to'g'ri chiziq. Yo'q, qaranglar. Ha, y teng 1. Bu degani chizmasi nima bo'ladi? Ma'mun davomi. To'g'rimi? Ha. Y teng 1 chiziq mana manba. Endi shunga parabolamiz shoxlari tepagami, pastgami? Tepaga. Tepaga. Urinadi degani qanaqadir mundoq kesimda mashtam mundoq qaytsin deyaptimda. Yoki mundoq bo'lsa farqi yo'q. Qaysi biri bo'lishini. Diskriminant manfiy deymizmi? Diskriminant manfiy deyiladi. Y 0 deyiladi, shunga teng deysizlar. Y 0 teng deysizlar 1 ga. Chunki y 0 dan orqaga qaytish kerak. X 0 deng. Y 0. M 1 ga teng bo'ladi shunda. Y 0 deng.
Tushundingizmi? Ya'ni buni eng minimum qiymati mana shunga teng bo'lishi kerak, parabolani eng minimum qiymat. Mana shu yerdan orqaga qaytsin, teyib. Bu nima bo'ladi? Uringan hisoblanadi. Tushundingizmi? Bitta diskriminant manfiy degan shart qo'ysak bo'ldimi? Yo'q, diskriminant manfiy degan shartni qo'yib o'tirmaysizlar. Diskriminant manfiy bo'lsa, men bundan qaytishim ham mumkin-da mana. To'g'rimi? Bu chizuvdan pastga tushib ketishim ham mumkin bundan. To'g'rimi? Bunda kesib o'tib ketyapti. Bu aytayotdiki, urinsin deyapti. Urunsin degani mana shu chizuvdan ortiga qaytsin deydi. Urunsin degani bitta nuqtada kesish kerak-da, yoki ikkita nuqtasi bitta nuqtaga tushib qolish kerak. Tushunarlimi? Ya'ni funksiya kelyapti-da, eng minimum nuqtasi nimaga minimum deyapman? Chunki a noldan katta bo'lgani uchun bu tepaga ketadi. Agar a noldan kichkina bo'lganda bundoq qilib, mana shundan urinib turib orqaga qaytardim. Tushunarlimi? Tushundingizmi? Sal tushunarsiz biroq bo'ldi-da. Hop, qatiga tushunmayapsizlar. Aytinglar, mana shuni tushuntirib beray, yaxshilar. Mana diskriminantdan foydalanmanglar dedingiz-ku, shunda nimadan foydalanaylik? Mana aytaymanki, y 0 teng 1 deb ishlaysizlar. Mana funksiyaning eng oxirgi nuqtasi mana shu funksiyaga tegish kerak. Mana y teng 1 nuqta mana. Mana y teng 1 nuqta mana. Grafiga mashe buni. Tushundingizmi? Y teng 1 funksiya mana funksiyaga urinadi degan. Urinadi deganda nimani tushunasizlar? Men sizlarga mana chizma chizaman. Qaysi biri urinyapti mana qaranglar. Tepadagisi. Qaysi biri urinyapti? Tepadagi. Urinyapti, to'g'rimi? Mana kesib o'tyapti. Bu ham kesib o'tyapti, to'g'rimi? Urinish deganda ma'nini olasizlar. Urinish deganda demak, funksiyaning eng oxirgi nuqtasi, ya'ni y 0 ma'ninga urinish kerak. Tushunarli, bu nuqta qaysi bizada? y 0. Mana qaysi y ga qiymati nimaga teng bu chiziqda? 1 ga teng. Bir. Demak, y 0 1 ga teng bo'lishi kerak ekan. Tushunarli, bunda y 0 imiz 1 dan birdan tushib ketsa yoki birdan tepada joylashsa, faraz qiling, mana y 0 ila birdan katta bo'lsa, bundoq bo'ladi, buni urinmay qoladi. Yoki y 0 ila birdan kichkina bo'lsa, bundoq bo'ladi, kesib o'tib qoladi. Tushundingizmi? Yagona sharti nima? y 0 ma'ninga teng bo'lishi kerak. Shunda formulasiga qo'yamizmi? Minus d taqsim 4 aga. Ha? Ha? Bo'ldi. M nomga teng bo'ladi. M noma'lum bo'ladi. Shunday. Yo'q, oson. Nimaga ikkita noma'lum bo'ladi? Qaranglar. Mana y teng deyman. Boya o'rgatdim-ku, x minus 1 ni kvadrati, to'g'rimi? Minus plus 1 plus m desam bo'ladimi? Minus 1 deng. Minus 1. To'g'rimi? Mana bu narsa nimani hal qilardi? Y o'qini qayerga tushdi? Demak, m minus 1 nima bo'lib qolgan? Tepaga ko'tarib yuborganmi funksiyani? Buni 1 ga teng deysizlar. Tushunarlimi? Bu oson usul. Bu yerda m teng ekan 2. Endi ikkinchi usul, diskriminantga qo'yinglar. Diskriminantda ham bitta noma'lum-ku. Demak, diskriminant nimaga teng? 4 minus 4 m. To'g'rimi? To'g'rimi? Mana a b kvadrat minus 4 a b taqsim minus 4 a mi? 4 o'zi. Teng bo'ladi nimaga? 1 ga. Minus 1 y 0 ku. Aha. Yo'q, kasbtirda ishlatdim-da. Demak, m teng ekan 2 ikkala holatda ham. Tushundingizmi? Tushundik, shunday ustoz. Hamma tushundimi? Kimdir tushunmagan bo'lsa, erinmayman, qaytadan tushuntirib beraman, so'ranglar.
tushunarli bo'ldi. Tushunarli. Hammaga yaxshi tushungani uyalmasdan so'rash kerak ilm. Uyalgan odamga yuqmaydi ilm, o'shaning uchun o'zingizlarning vaqtingizga qadrli bo'lib so'ranglar tushunishdan. Yana savol bormi? Yana misol ko'raylik. Ha? Bormi savolingiz? O'zingizdan bo'lsa. Ha, o'zim beraymi ha? Keyingi mavzuni ko'ramizmi, ko'rmaymizmi? Ko'ramiz, ko'ramiz, hali vaqt bor-ku. Grafikdan o'rganish kerak. Tos. Nima? Nima? Tak. Hozir. Misol uchun bizga bitta kvadrat funksiya bersa-da. Ha. Keyin so'rasa, parabola absissalar o'qi bilan ikkita umumiy nuqtaga qachon o'sha parabola absissalar o'qi bilan ikkita umumiy nuqtaga ega bo'ladi degani diskriminant 0 dan katta bo'ladi degani. Tengini ham olasiz. U teng bo'lsa ana bitta bo'lmaydimi nuqta? Yo'q, ikkitada bo'laverasiz. Ikkita nuqtasi ustma-ust tushib qolgan bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli, rahmat. Hasan hoji, menda savol bor edi. Ha. To'plamda. Ha. A ning qanday qiymatlarida? Aha. Y teng x kvadrat minus 2 qo'z ichida a plus 1 qo'z yopib x plus 1. Parabola uchi y teng 3 taqsim 4. To'g'ri chiziqdan pastda. Hozir. Yaxshi savol ekan shu. Parabola uchi y teng 3 taqsim 4. Nima taqsim 4? 3 taqsim 4. Aha. To'g'ri chiziqdan pastda. Aha. Y teng ax kvadrat minus x plus a. Parabola uchi parabola uchi esa shu to'g'ri chiziqdan yuqorida yotadi. Ha. Uch taqsim to'g'ridan tepada. Tushunarli ya? Bizada funksiya beryaptiki, aytyaptiki bundoq chizib tushuntirib bersam. 3 taqsim 4 olsam, 3 taqsim 4 degan funksiya bormi? Mana 3 taqsim 4. Bittasini parabola uchi mashinadan tepada yotsin deyapti. Bittasini uchi shundan pastda yotsin deyapti. Tushunarli ya? Muhimi bunga yetib kelmasa bo'ldi. Farqi yo'q, bundoq bo'ladi mana. Nima degani bu? Birinchisida diskriminant manfiy, ikkinchisida manfiy a, demak, a'yimiz musbat. Ikkinchisida diskriminant manfiy, a'yam manfiy. Yo'q, unaqa emas. Birinchisida a bilan diskriminant musbat, ikkinchisida bittasi manfiy, bittasi musbat bor. Umuman boshqa joyda yuribsizlar. Birinchisida diskriminant manfiy bo'ladi. Yana xato ketyapsizlar. Diskriminantga qaralmaydi bu yerda. Tepadagiga o'xshamaydimi? Tepadagi bilan bir xil. Qaranglar. Bu yerda a musbat deyapti. X ni o'yga bog'laymiz-da. Mana bu funksiyani, funksiya mana tuzuvdan pastga o'tib ketmaydi degan y 0 bundan katta, buni y 0 bundan kichkina deysizlar. Tushundinglarmi? Ya'ni mana bu funksiya mana bu tuzuvdan tepada yotadi, uchlari tepada yotadi degani, uchi degani funksiyaning eng oxirgi nuqtasi, to'g'rimi?
Uçu degani, mana funksiyani uçu degani eng oxirgi nuqtasi mashindan tepaga yotadigani, demak buni y0 mana bu nuqtadan tepada yotish uchun bundan katta bo'lish kerak. Mana y1, mana y2. Tushunali? Demak y01, y1 0 nimaga teng? Minus 1 taqsim 2 mi? Yok. Minus D taqsim 4. Minus D taqsim 4. Diskriminanti 4. A plus 1'ni kvadratı. Minus. Minus 4. Taqsim. Nima? 4. Doğru mu? Mehmet'te minus var. Bu nima bo'lish kerak ekan? Katta bo'lish kerak ekan 3 taqsim 4 dan. Keyingisi buni y 0 ni olsam, y 2 ni 0 teng deymiz minus diskriminanti. 1 minus a kvadrat. 1 minus a kvadrat. 4 a kvadrat. 4 a kvadrat taqsim 4. 4 a. Kichkina bo'lish kerak. 4a. Kichkina bo'lish kerak, 3 taqsim 4 dan. Mana sistemani yechsanglar bo'ldi. Yecha olasizlarmi yoki yechmayman? Bu sistema bo'ladi. Oraliq usuliga o'xshatma? Ha, sistema qilib oraliqlar usulidan kesishadigan nuqtalarni olasiz. Ishlaymi yoki ishlay olasizlarmi? Ishlayman, ustoz. Bu sorularda ham xira bo'lib qoldimi, do'stga? Yo'q. Yo'q, yaxshi. Yaxshi. Bo'ldimi, yetadimi yo ishlayman? Bo'linglar, hal qilinglar, shunga qarab ishlayman mana. Shunda siz tepadagiga o'xshatsak bo'lmasmidi? Tepadagiga mana aytdim-ku. Bog'ladik-ku, sta nuqta. Ha? Sta nuqtaga bog'ladik-ku, -1 +m bo'lib qoldi-ku. Xuddi shundayda, misol uchun y1 bo'ladi, bo'ladi. Endi bu yerda a ga bog'liqda nimadir kvadratiga keltiramiz. Keltirsa bo'ladi, qiynalib ketasiz-da. Masalan, mana Mamedda a +1 kvadrati desiz, demak sizda nima bo'lish kerak bu yerda? A kvadrat +2 +1 turibdimi? Demak, ayro a kvadrat -1 ga, buni 3 taqsim 4 ga tenglasangiz, undan ko'ra oson deyman. Mana qiynalib ketmaysiz. Unda ham chiqadi. Tepada ustoz s nuqta o'zi 1 bo'lib turmaganmi? Bu 1 bo'lib turibdi. Yo, mana o'zimiz misolda, ikkinchi misoldada. Birinchi nimada? O'zi s nuqta 1 emasmi? Yo'q, yo'q. Chunki siz nimadan adashtiryapsiz, aytingmi? Bu parabola yoyilmada turibdi. X kvadrat +bx +c da turibdi. Birda y2 kesib o'tadi u. Bizda qanaqa holatda? Yoyilmada emas, mana bunaqa ko'rinishda tursa, ya'ni y teng. Tushundingizmi? Mana bunaqa holatda tursa funksiyamiz. Aytolis, s tepaga chiqib ketgan ekanda. Aha, tushundim, tushundim. Bu bunaqa ko'rinishda emas, bu umuman boshqacha ko'rinishda turibdi. X kvadrat alohida buni kirg'azib olishingiz kerak. Kirg'azib olganingizdan keyin ortiqcha qo'sdan tashqarida qolgani shu funksiya tepa pastga chiqqanini bildiradi. Pastdagi sistema yaxshi ekan undan. Yo, mana oson-ku bu. Yo, men buni ishlab beraman, xohlasangiz ikkinchi usulda buni ham. Yo, tushundim. Bir xil narsa bo'ladi. Masalan, Mamedda mana a kvadrat 2ab turibdimi? Demak, Mamedda mamani kvadrati kerak. Nima yetishmayapti kvadrati uchun? A kvadrat +2 1 bor. Demak, buni qo's ichiga tiqib qo'yaman. X + a +1 ning kvadrati minus a kvadrat minus a. Tushunali? Endi mana shu narsa, mana Mamedda xuddi shu narsa turibdi-da mana. To'g'ri bilan to'g'ri qisqarib ketadi. Tushundingizmi? Buni ishlay olasizlar? Ha, ishlay olamiz. Endi qaranglar savol. Mana shu yerda mana bunaqa savol beradi. Savolda nima degan sizlarga?
İyi, oxirgi savolda da. Malika nima degan? Parabola uchi esda shu to'g'ri chiziqdan yuqoriga o'tadi degan. Ha. Endi aytyaptiki, esinglarda. Parabola uchi shu nuqtadan pastda yotmaydi deyapti. Nima bo'ladi? Teng yoki katta. Tengligi ham bo'ladi. Tushunarlimi? So'z o'yini bo'ladi. Masalan, savollar bor. Shu nuqtadan tepada yotadi desa, katta 0 deysizlar. Shu chiziqdan pastda yotmaydi desa, pastda yotmaydi desa, tengini ham olasizlar endi. Tushundinglarmi? Katta yoki teng? Ha, katta yoki teng. Pastda yotmaydi degani kichkina deganida. Faqat kichkina degani, tengini ham olasizlar. Agar faqat yuqorida yotadi yo pastda yotadi desa, katta 0 yoki kichkina 0, pastda yotmaydi yoki yuqorida uni undan tepada yotmaydi desa, tengini ham olasiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, yana savollaringiz bormi? Kvadrat funksiyasi modulligini ham ko'ramizmi? Modulligini modul funksiyada ko'ramizmi alohida? Funksiyani modulini ko'ramiz. Endi men sizlarga qo'shimcha savollar beraman. Y teng deyapti. A x kvadrat plus b x plus c deb beryapti. Funksiya qachon y o'qini manfiy nuqtada kesib o'tadi? C manfiy bo'lsa. To'g'ri. Qachon masalan C ga sizlarga kvadrat tenglama berib qo'yadi? Tushunarlimi? Mana bunaqa funksiya beryapti, qaranglar. A'ning qanday qiymatida deyapti? A'ning qanday qiymatida y'ni manfiyga kesib o'tadi? A kvadrat plus a minus 2 kichkina 0 dan bo'ladimi? Voy, funksiyasini yozdik-ki biz. Qachon manfiy qiymatda kesib o'tardi? Nima is? Yoyilmada C nuqtada, C nuqtada nima bo'lish kerak ekan? C nuqta manfiyda. C nuqtada kesib o'tardi. A y'ni kesib o'tardi. Demak, nima qilamiz? Buni ishlasak, a kvadrat plus a minus 2 kichkina 0 deysizlar. Bu a min a plus 2 a minus 1 kichkina 0 da. Demak, a emas tegishli minus 2 bilan 1 oralig'ida y'ni manfiy qiymatda kesib o'tar ekan. Tushundinglarmi? Tushunarli. Hop, keyingi savol sizlarga. Hop, yaxshi savollar bor. Mana mana bunaqa savol beradi. Qani o'ylab ko'ringlar. Kvadrat funksiyasining nollarining har ikkisi, masalan, x teng 2 dan katta bo'ladi, deyapti. Demak, OX o'qidagi iki nuqtadan o'ngda joylashgan bo'ladi. Hop, sharti nima o'sha? Qanaqa qo'yiladi? X1 va X2 imiz. Demak, mana qaranglar. Qo'shimcha misol sizlarga. Mana formula beraman. Y teng deyapti. A x kvadrat plus b x plus c deyapti. X 0 va yo bizada x 0 emas, nollari deyapti. Funksiyaning nollari 2 dan katta bo'ladi deyapti. Qanaqa ishlaysizlar shuni?
Sağ ol sizlere. Kanat işleyiciler. Kimde fikir var? Minus b taksimanın katta 2 deb ishlaymiz. X 0 ile 2'den katta deb ishlaymiz. Kim topsa 100 000 mükafat mana sizlarga 1 minut vaqt. Sizlarga yordam beraman 3ta shart qo'yishingizlar kerak. Diskriminatördan katta bo'ladimi? Men kamin tarab bermayman, 1 minut kutaman. Ayta bo'ladi do'stlar? Aha. 0 ga tenglashtiramiz. Keyin Excel tizimini 2 dan katta qilib ishlaymiz. Yo'q. X'larni o'rniga 2 qo'ysa bo'lmaydimi? 2 dan katta qilib ishlasak, 3 dost 2 tel dizini. Mancha 0 ga tenglashtiramiz. 0 ga tenglashtiramiz, keyin 2 tel dizini 0 dan 2 dan katta qilib ishlaymiz. Demak, vaqt tugadi, javob yo'q-a? Qaranglar. Diskriminator 2 desa. Yine 1 minut vereyim. Ketti. Yine 1 minut ketti. Mükafatı 200 bin böldü. Vakti ketti. Diskriminant katta 0, x1 plus x2 katta 4, a teng emas 0 bo'ladimi? Xato. Ildizlari katta yoki teng, 2 dan bo'ladi ustoz, shunaqa qilib ishlaymiz. Doğru musunuz? Bol endi vaqt tugadi. To'g'ri javob. 2 dan katta qilib ishlaymiz ustoz. Ildizlarni 2 dan katta. Endi qarang. X1 plus x2 katta 4 dan s teng emas 0 ga. Va diskriminant katta 0. Xato, endi qaranglar. B teng emas 0. Yo'q, endi qaranglar. Birinchi qo'yilgan shartimiz. Birinchi shartimiz. Birinchi shartimiz diskriminant 0 dan katta bo'lishi kerak. Nollari dot, to'g'rimi? Nollari nima degani edi? X1 x2 0 ga tenglagandagi. Demak, nollari dedimi? Diskriminant ikkita chiqish kerak. Ya'ni ikkita ilis chiqish uchun diskriminant 0 dan katta deymiz. Keyingisi x 0 emas. 2 dan katta. 2 dan katta bo'lish kerak. Chunki ikkita ilisining yig'indisi 2 dan katta bo'lsa, o'rtachasi ham 2 dan katta bo'ladi. Tushunarlimi? 3-chi shartimiz A, F, 2'miz ham 2'den katta bo'lish kerak. Tushundinglarmi? 0 deganim. Oxirgi shartini tushuntirib boring. Funksiyaga x ning o'rniga 2 qo'ysanglar ham 0 dan katta chiqish kerak.
Tündüyleme? Manasını mı amına? Aha, çınarlı istiyorsun. Yani F formiga 2 qo'ysanglar o'zi nima bo'lish kerak edi? Mana qaranglar, o'zi tenglamani ildizi 2 bo'lsa-da bo'laylar. 2 bo'lsa, x o'rniga 2 qo'ysanglar 0 ga teng bo'lish kerakmi? Aha. Ha? Tenglamani. Tushunarli? 2 ni qo'ysanglar tenglama 0 ga teng bo'lish kerak edi. Endi 2 dan katta sonni qo'ysanglar, bu 0 dan katta son chiqish kerak. Tushundinglarmi? Tushundik ustoz. Tushundim. Endi savol, 2 dan kichik bo'ladi desa nima qilasizlar? X 0 kichik 2 dan. Qaranglar, agar 2 dan kichik bo'lsa nima bo'ladi? Diskriminant 0 dan katta. X 0 kichik 2 dan. Hozir bir minut, mana shu tepaga yozing-mi? Javob olsin, keyingi shartlarga. 2 dan kichik deylik, mana buni. Bu degani, buni sharti nima ekan? Diskriminant 0 dan katta. X 0 katta 2 dan. 2 dan. F 2 katta 0 dan. Bu yerda diskriminant 0 dan katta. X 0 kichik 2 dan. Aha. F 2. F 2. Kichik 2 dan. Kichik 0 dan. Ha. 0 dan 0 dan. 0 dan kichik. Yo, menimcha. Nafi yo'q. Kichik yoki teng bo'lmaydi? Just funksiya bu. Ikkiga bergan shartinglar minus ikkida ham to'g'ri kelaveradi bu. Ha, ha. Qo'ysanglar minus uchdan o'sha qiymat bo'laveradi. Juftlarga esinglardan chiqarib qo'ymanglar-da. Tushundinglarmi? Buni juftligini qanday bilyapmiz ustoz? Kvadrat funksiya juft funksiya. Lekin minus x ni bor qo'ysak, oldagi minus bilan juft bo'lmay qoladi-ku. Bx ham bor-ku ustoz. Bx ham bor-ku. Farqi yo'q. Kvadrat funksiya, juft funksiya. Bx ham bor-ku ustoz. Ha, Bx ham bor-ku minus x ni bor qo'ysak. Ha. Mana bunaqa demoqchiman, to'g'ri, juft funksiya degan hamma ishlamaydi, aytmoqchiman takrorlanuvchi qiymat. Masalan, nima qo'ydinglar mana? Momentdagi qiymat, masalan, 2 dan katta bo'lsin deyapti mana. Bunday holat bo'lsa mana. 2 dan bu yoqda yurgan qiymat minus 2 dan tepadagi katta bo'laveradi mana. Mana 2 dan kichkina-ku. Mana 2 dan katta bo'lgan qiymatda 2 dan kichkina qiymatdan katta bo'laveradi, ya'ni takrorlanaveradi demoqchiman. 2 dan bu yoqda joylashdi nima, bu yoqda joylashdi nima farqi yo'q. Ha, y o'saveradi. Ha, y o'saveradi, chunki bu nuqta critical pointda ikkita chetda bir xil qiymatga erishaveradi. 2 dan bir xil qiymatda chetda erishaveradi. Tushundinglarmi buni? Aha, tushunarli. Endi uchinchi savol. Masalan, 2 yu 5 kesmaga kirmaydi deyapti. Mana shuni kiradisini ham ko'raylik. Buni bilmaysizlar, o'zim o'rgatib qo'ya qoling. Demak, ikkala qiymatni qo'yasizlar. 0 dan kichkina deb qo'yasizlar ikkalasini. Ha, bu yerda 0 dan katta deb qo'yasizlar.
Endi savol sizlarga. Kvadrat funksiya qachon to'liq kvadratga ajraladi? Diskriminant 0 bo'lsa. 0 teng bo'lsa. Endi savol sizlarga. Parabola qanday holatda deymiz? Qanday holatda faqat ikkinchi chorakda joylashadi? Faqat ikkinchi. U bo'lishi mumkin emas. Chunki tepada bo'lgandan keyin baribir ikki tomon ketadi kushoq, birinchi chorakka ham o'tadi. Xo'sh. Bo'lishi mumkin. Bo'lganda bo'lishi mumkin, skermat. A, 0 ga teng bo'lmasa. Faqat ikkinchi joydami? Bo'lishi mumkin, shakil. Pastga qaragan bo'lish kerak-da. Bo'lmaydigan baribir. Bo'lmaydi. İkita noktayı kesip otadı degeniz, diskriminant noldan katta bo'lganda da. Hammada ikkita choraydan katta bo'ladi, hammada ikkita choray. Ha. Qachondir qaysidir bersa farqi yo'q bu, mumkin emas bu. Hech qachon bitta choraydan yotmaydi parabola. Lekin kamida ikkita zotadan. Lekin sizlarga parabola demasdan, mana shu funksiya qachon faqat birinchi choraydan yotadi desa ham, chiziqli funksiya bo'ladimi? Kvadrat funksiya bo'lan bitta choraydan yotmaydi. Mana ko'rinishda bersa bo'ladi. Ana 0 ga teng bo'lsa, chiziqli bo'ladi, chiziqli bo'lib bitta choraydan o'tadi minimum. Tushunarli, hech qachon bo'ladi bu. Hop, yana shunaqa savolni beraymi, shart emasmi? Boshingizdan aynib ketmadimi? Yo'q. Yo'q. Bu ano, shu paytgacha e'tibor bermagansizlar, uchratmagan narsalardan so'rashga harakat qilaman sizlarga. Keyin sizlardan so'raydi. Funksiya beradi-da, qachon eng katta qiymatga erishadi deydi. Qachon? Y0 da. Agarda cheksizda. Ha. A manfiy bo'lsa. To'g'ri. Endi qaranglar, a manfiy bo'lsa y0 da maksimumga erishadi. Agar a 0 dan katta bo'lsa y0 da minimumga erishadi. Tushundinglar-a? Ha. Живой обои деген. Живой болуш керек. Білмеймін, живой. Живой. Мен живой. А, кейінгісі. Живой басқаша болады. Ауызыңды естіріп отырсың сеге. Бұл қымбатлап тұрады бұл нәрсе. Сізге бұл мына ақыл. Мына ғана сен, ойлайын. Қолдан тешіремін. Ya, doktor. Mən tənə də qoşdum. Ha, yana nəmə sual verəsəm mümkün bu haqqda sizlərə? Alo. Doğma haqqında funksiyanı minimum maksimumu y-ə bağlıq olar da. Minimum maksimumu a-ə bağlıq olar. Agar a 0 dan katta bo'lsa, maksimumi cheksizligiga ketadi, minimumi y 0 bo'ladi. Agar a 0 dan kichkina bo'lsa, uni minimumi cheksizligiga ketib, maksimumi y 0 ga teng bo'lib qoladi. Faqatgina kvadrat funksiyada bor, minimum maksimum degan nuqtalar. Yo'q, hamma funksiyada bor. Chizg'ili funksiyada, misol uchun cheklanganmi? Bo'lmaydi funksiya qilib bersa, ha. Uni ko'ramiz. Endi savol sizlarga. Qachon deydi, faqat birinchi, ikkinchi choraydan joylashadi desa. Diskriminant a 0 dan katta, s 0 dan katta. Diskriminant 0 ga teng yoki 0 dan kichkina. A katta bo'ladi, C ham katta 0 dan.
A noldan katta, diskriminant noldan kichkina. Bo'ldi. O'zingizlarni qiynamayman. Tushunarli ya? Qancha 3-chi va 4-chi chorakda joylashadi desa? A manfi, D ya manfi. A manfi, D ya manfi. Tushunarli ya? Grafik bo'yicha ko'rinmoqda bu. Qachon 4-chi chorakda joylashadi? Savol mana sizlarga. Diskriminant musbat bo'lsa. 1 2 3 A yuqoriga qat. Yuqoriga yo'q bir. A manfiydan katta. A noldan katta, D noldan katta bo'lish kerak. A manfi ham bo'lishi mumkin, faqat diskriminantga bog'liq. A diskriminant noldan katta bo'lishi shart. Buni sharti bor. E'tibor beringlar. Agar A noldan katta bo'lsa, A noldan katta bo'lsa, grafikimiz tepaga ketadimi? S teng emas 0. S noldan kichkina bo'lish kerak. Tushundinglarmi? Ha, o'shanda minus ham ketib o'tadi. Ha, keyingisi A noldan kichkina bo'lsa, S noldan katta bo'lish kerak. Grafikni tasavvur qilinglar, mana qaranglar. A noldan katta degani mana. A noldan katta degani ikkita nuqtadan kesib o'tadi. Tepadan keladi, diskriminant ham bor bo'ldi, uzr. Diskriminant noldan katta bo'lishi shart ikkalasida. Yana qarang, diskriminant noldan katta, A noldan katta degani bundan kesib o'tib ketishi ham mumkin, to'g'rimi? Bu yerda 4 tili chorakdan o'tmaydi. 4 tili chorakdan o'tishi mana yerdan kesish kerak, endi bundan bo'lish kerak. Diskriminant ustoz 0 dan katta bo'lgandan keyin OX o'qida yotmaydi-ku. OX o'qida yotmaydi, OX o'qini kesib o'tib ketadi. Masalan, mannaqa bo'lishi ham mumkin-ku mana. Bundan ham bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Aha. Ya'ni 4 ta chorakda kesmaydi-yu bu yerda. Ha. Ya'ni S majbur deb Mamitdan kesib o'tsa, endi bu 4 ta chorakni kesib o'tadi. Ha, tushunarli. Endi S manfiy bo'lsa, tepadan kesib o'tsagina Mamitdan majbur deb bu chorakdan o'tadi. Tushundinglarmi? Ya'ni sal kreativ o'ylashga harakat qilinglar, ya'ni nima bo'ldi? Grafikka chizib harakat qilsangiz chiqadi javoblar. Tushundinglarmi? Tushunarli. Tushunarlimi? Savollar bormi? Endi mana shu savolni sal o'zgartirish mumkin-da. Qachon 1-chi, 2-chi, 3-chi chorakda joylashadi? Qachon 1-chi, 2-chi, 4-chi chorakda joylashadi? O'zingizlar qilib ko'ringlar, tushunarlimi? Masalan, 1-chi, 2-chi, 4-da joylashadi degani A noldan katta, diskriminant noldan katta va S noldan katta bo'lishi kerak. Qachon 1-chi, 3-chi ikkinchida joylashadi desa, A noldan katta, diskriminant noldan katta, S noldan katta. Sen kichkina. S noldan katta. S yana noldan katta. Yana nima bo'ladi? X nol noldan kichkina bo'lishi kerak, bu yerda X nol noldan katta bo'lishi kerak. Tushundinglar? Endi X nolni ham hal qilib beradi, qayerda joylashishini. Xullas shunaqa, javob oshingizdan qotirib olmanglar.